Baxtli va men ertalabgacha o'tiramiz. Любой ga javob. Tarvuz yeymizmi? Tarvuz bolalar nasibasi. Ha, ko'tardim. Bahor qaytar, qush ham qaytar, qaytar turnalar, qaytgan chog'i ko'z quvonib alam turnalar, bilib bilmay. Og'zigingdan qoning kelsin, ading yana eshib ketdi. G'ofir, tur qara. Xudoni bergan kuni ichadi. E, o'rtoq. Bog'i! Bemor o'zi. Bolalaringni. Pomidor bog'ing to'g'ri olib chiq, qanday zaksi qilamiz. Zahringga pomidor yeg'urlar. Men birovga bosh egadigan odam emasman. Birinchi bo'lib Toshkentda bo'lgan akang haydagan, bilasanmi? Aka? Demak, o'sha mashinani biz ko'rmaganmiz? E, u paytlar san bobagansan chunki. Ha, akam yo'q-ku. Man san akangman. Aka, olamiz. O'zi chay qurishamiz. Mana shu qo'shning bor-ku, mani qo'limni o'zinikiga qo'shib olgan, bilasanmi? Eslaman, o'rtoq. Ha, ko'chib kelgan paytimdachi bu yerda tut daraxtidan boshqa shashvar ham yo'q edi. Bilaman. Qatta bilasan, san ham yo'q eding-ku. Doding ham kelmadi hali bu yerga. Sen necha yoshsan? Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmay. Ada rahmatli. Hadi, zaladoy odam bo'lgan. Ha, akalaring iflos mashinik odamda, bilasan? Umuman gapirmang akalarimni. Ha, urug'ingni ham yoqingni menga. Siz ham bularga umuman yoqmagansiz. Yo'q, chakagingni. Sidrasiz. Mana buni dabdalasi chiqyotibdi o'zi. Iplab zinadan chiqib ol. Aka. Baxtli, kech bo'lib ketdi, uyingizga boring. Emas, ko'tar katta qilganman. Qiziq emas, yomon ko'p odamga ichirib yubordingiz. Ertalabgacha o'tiramiz deding. Dodamga gapirolmayman. Ada, siz ham xonangizga kiring. Xonang bormi? Sizlar emas, vremyaga qurib qo'yganman. Chiqib keting, mana. Давай tez oshxonaga kiray turmasdan. Go'sht yo'q, qayerdan qilaman? Olib kelib qo'yishim, aka, go'sht hammasini. Olib kelib qo'ygan. Undan ko'ra man uy solmaysizmi? Ha. Aroq ichib yevordi sharmanda qilib ko'chada. Alkash. Ha, mana shu etajli imoratni dizaynini chizib tashlagan ukam. Bo'ldi, toyga erta qilib beraman shuni. Hozir qilasan. Ha, turbalarni olib kelib o'tkazib, pulini beraman senga. Hop, erta chiqadi, chiqadi. Aka, xona qilamiz. Ha, hozir qilasan. Toyir aka, Toyir aka. Ada, qachon bo'ldi qilasiz? Ertangni uylansam, kelin oldida shunaqa ichib yurasizmi? Onamni ham tamom qildingiz. Ichib bola, bo'ldi. Bo'ldi, boshqa ichmayman. Faqatchi oyingni 10 ming olib chiqib tur, bolam. Hey. Ey, Mog'ey! Ay qara, shu adang og'zini kesib chekak yopiladi. Выполняем нормативы. Водка, пиво, водка, пиво. Под конец корпоратива. Ты уходишь.